Oh, Umar hozir topni boshi bilan sheriga yetkazib berayotgan bir palada Shohnazar topni egallab oldi. Xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Bir xavfli vaziyat bor. Va gol bilan yakunlanmoqda. Farda o'ylgan birinchi golga mualliflik qilyapti. Mana o'sha o'g'irlab ketdi Shohnazar Norveg topni. Bol. Yo'q bu. Javob emas. Xo'p, chiziqda turish mumkin-ku. Menimcha o'sha birinchi variant to'g'riroq. Bor, ketaver. Iloji bo'lsa yechinish xonasiga borib o'tir deyotgandek. Tepada tugataman, lekin qaytsa-chi? Yo'g'ir Siddiqov zarba yo'llandi va gol! Nasaf hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'lyapti. Time tugadi. Hisob 1-1. Abdulvohid Ne'matov hujumni boshlab beryapti. Out. Nasaf foydasiga. Hikmat Mazgavoy. Abubakir Rizo. Top jarayon maydoni ichida xavfli vaziyat bo'lishi mumkin. Gol! Gol Nasaf uddaladi. Nasaf futbolchilari comebackni amalga oshira olishdi. Qay ikki turki ikki jamoada ham himoyachilar katta sahnaga chiqishmoqda. Sultan Ali Qulov.